samarasi yuqori ekanini ko'rib turibmiz. Olov ham yaxshi yonyapti. E'tiboringizga bu yerda ko'mirni maksimal darajada to'la yonishiga olib kelar ekan. Bir sutkaga qancha ketdi? Bir sutkaga hozir endi sinov tariqasida bir xalta 24 soat bo'ldi, hali bir xaltani to'liq tugata olmadik. Biz Qirg'izistonning Belalma simchka ko'miri bir xaltani 24 soat yoqayapti. Hozir sinovdan o'tkazyapmiz-da. Bu boshqaruv qismi. Bu yerda demak barchasini juda sodda tarzda belgilab qo'ysak, shunga mos kachol ishlaveradi. Kachol juda aqlli, kachol aqlli. Bu demak isitish qozonida olish kerak. Afsuslanmaysiz. Assalomu alaykum. Bu qozonimiz, demak isitish qozonimiz Turkiyaning Faben kompaniyasini mahsuloti. Tayloq tumani Sochak mahallasida Sifat qurilish mollari do'konidan xarid qildik. Chunki o'sha do'kon bu Faben qozonlarini, Turkiyaga chiqargan qozonlarni demak yetkazuvchisi sanalar ekan bu hududda. 41 kvadratga mo'ljallangan, ya'ni bu taxminan 350-400 kvadratli maydonda isitishga mo'ljallangan. Hozir avtomat, demak bu yerga 130 kilogramm ko'mir ketadi va bu yerda buni boshqaruv qismi bor. Boshqaruv qismi orqali haroratni, qancha vaqt davomida ko'mir tashlashligini belgilab qo'ysak, shu haroratgacha demak avtomatik tarzda operatsiyalar amalga oshiradi. Harorat yetganda demak jarayonlar to'xtaydi. Yana harorat o'sha belgilangan, ko'rsatilgan haroratdan tushsa, yana avtomatik tarzda o'sha belgilangan muddat ichida ko'mir tashlaydi va haroratni yana belgilangan haroratga chiqaradi. Hozir bu yerda endi hovliga ulaganmiz, 3 ta seksiyaga bo'lgan holda, hatto bitta seksiya hovlining narigi tarafiga 30 metr uzoqlikdagi uylarga ketgan. Men hozir buni samarasini juda ko'rdim. Batareykalar ancha issiq. To'g'ri, harorat biroz hali sovimagan, ammo samarasi yuqori ekanini ko'rib turibmiz. Olov ham yaxshi yonyapti. E'tiboringizga bu yerda ko'mirni maksimal darajada to'la yonishiga olib kelar ekan. Bir sutkaga qancha ketdi? Bir sutkaga hozir endi sinov tariqasida bir xalta 24 soat bo'ldi, hali bir xaltani to'liq tugata olmadik. Ko'mir biroz kichikroq ko'mir kerak. Hozir ishlatayotgan ko'mirimiz Qirg'izistonning Belalma simchka ko'miri. Bir xaltani 24 soat yoqayapti. Hozir